Efirde Azadlık Radyosu. Assalamu alaykum. Toshkentda soat 7, bugun 13 may chorshanba, Ozodlikda kechki dastur taqdimoti bilan Sirojiddin Islom va Barno Anvar. Bugungi dasturimiz to'lig'icha Andijondagi qonli voqealarning 10 yilligiga bag'ishlanadi. Bundan ro'parasi 10 yil muqaddam Andijon shahrida qonli voqealar sodir bo'lgan edi. Ozodlikning bugungi dasturi to'lig'icha ana shu voqealarga bag'ishlanadi. Marhamat, bu voqealar xususida Ozodlikning jonli muloqotida ishtirok etmoqchi bo'lsangiz va aytmoqchi bo'lgan fikr-mulohazalaringiz bo'lsa, siz ham ishtirok etishingiz mumkin. Buning uchun hozirdanoq Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik online Skype manzillari orqali bizga bog'lanib, dasturimiz davomida ishtirok etishingiz mumkin. Bugungi dastur uchun hozirlangan lavhalar taqdimotiga o'tamiz. Demak, bundan ro'parasi 10 yil muqaddam Andijon shahridagi Bobur maydonida qonli voqealar sodir bo'lgan edi. 2005-yilning 13-may kuni maydonda yig'ilgan minglab namoyishchini hukumat kuch bilan tarqatgan harbiylar namoyish ishtirokchilarini o'qqa tutgan edi. Hukumat bu voqeani Andijonda akromiylar diniy ekstremistik guruhining qurollangan a'zolari mahalliy hokimiyat organlarini kuch bilan egallashga urindi va 13-may kuni bu urinish harbiy kuch bilan bartaraf qilindi deb izohlaydi. Voqeada ishtirok etgan va o'q ovozlari ostida Andijonni tark etgan namoyishchilar guvoh va inson huquqlari himoyachilari o'sha kuni shaharda ijtimoiy-iqtisodiy muammolardan shikoyat qilib, tinch norozilik namoyishiga chiqqan oddiy aholi o'qqa tutilgan deb ta'kidlab keladi. 2015-yilning 13-may kuni dunyoning turli davlatlarida namoyishga chiqqan o'zbekistonlik qochqinlar va faollar bu qirg'in yuzasidan mustaqil xalqaro surishtiruv o'tkazish, asl aybdorlarni jazoga tortish talabini takrorladi. Ular bilan muxbirimiz Sirojiddin suhbatlashdi. Andijon shahrida yuz bergan fojiali hodisalarning 10 yilligi O'zbekistonda rasman xotirlanayotgani yo'q. 2008-yil mart oyida BMT Inson huquqlari qo'mitasida chiqish qilgan O'zbekiston vakili Akmal Saidov Andijon voqealari mamlakati uchun butunlay yopilgan masala ekanini bildirgandi. 13-may kuni Toshkentda sanoqli inson huquqlari faollari Andijon qirg'ini qurbonlari ruhini yod olishga harakat qildi. O'zbekistondagi norasmiy inson huquqlari himoyachilari alyansi tarqatgan bayonotga ko'ra, ichki ishlar xodimlari alyans himoyachilariga Andijon voqealarini xotirlashga to'sqinlik qilganlar. Shunga qaramasdan, alyans xabariga ko'ra, Toshkentda inson huquqlari faollaridan 2 nafari o'z uylari o'ngida Andijonni unutmaymiz, 13 may 2005-yil so'zlari bitilgan shiorni ko'tarib suratga tushishga muvaffaq bo'lgan. Alyansga ko'ra, hozirga qadar insonlarni, jumladan yosh bolalarni qasddan o'ldirgani uchun hech kim jazolanmadi yoki javobgarlikka tortilmadi. Alyans faollari bayonot so'ngida xalqaro hamjamiyatni Andijonda qirg'inga aloqador shaxslarni javobgarlikka tortishni talab qilgan. Andijon qirg'inining 10 yilligi munosabati bilan Germaniya poytaxti Berlinda Andijon hodisalari haqida hikoya qiluvchi Andijon qirg'ini haqiqatning aksi hujjatli filmi namoyish etilmoqda. BBC'ning Toshkentdagi sobiq muxbiri Monika Whitlick tomonidan olingan mazkur film Amnesty International va Human Rights Watch xalqaro inson huquqlari tashkilotlari tomonidan Berlin kinoteatrlaridan birida namoyishga qo'yilmoqda. Film akromiylar noqonuniy diniy oqim a'zolaridek ko'rilgan insonlarning Andijon qirg'inigacha 2005-yil qonli hodisalari payti va undan keyingi hayoti haqida hikoya qiladi. Berlindagi tadbir tashkilotchilaridan biri inson huquqlari faoli Umida Niyozova Ozodlik bilan suhbatda filmni qo'yishdan maqsad Andijon voqealarini unutmaslik ekanini aytdi. 10 yil o'tgan bo'lsa ham Andijon voqealarini unutmaslik bu bizni o'zbeklarni zimmamizda turibdi. Bugun bu haqida matbuotda Germaniyada ham bir nechta maqolalar chiqdi va men o'ylaymanki qancha ko'p gapirilsa shuncha kelajakda bu voqealarni oldini olishga bir qissa bo'ladi. Deb aytdi Umida Niyozova. Shvetsiya poytaxti Stokgolmda ham Andijon qirg'iniga bag'ishlangan kichik bir namoyish bo'lib o'tdi. Unda o'zbek muxolifati va mahalliy inson huquqlari faollari hamda shved siyosatchilari ishtirok etishdi. Namoyish ishtirokchilaridan biri o'zbek muxolifat faoli Po'lat Oxunov bir millat vakili sifatida Stokgolmga kelganini aytdi. Faqat bitta qo'limizda shior bo'ladi. Bu inglizcha yozganmiz. I remember Andijon 13 May deb. Biz men Andijon 13 may voqeasini kunini esdan chiqarmadim deb eslatib qo'ymoqchimiz.
bu yerdagi xotira namoyishidan keyin meni parlamentda va tashqi ishlar vazirligida siyosatchilar bilan bir uchrashuvlarim bor. Ushbu uchrashuvlarni o'tkazib, hozirgi O'zbekistondagi holat haqida va O'zbekistonda inson huquqlariga rioya qilish masalasi, Yevropa Ittifoqi va O'zbekiston bilan munosabatlar masalasida ular bilan fikr almashib, suhbatlashib ketish niyatim bor, dedi Polat Oxunov. Fojiali voqealardan 10 yil o'tib, Andijonda aslida nimalar sodir bo'lgani borasida rasmiy va norasmiy farazlar bir-biridan hamon farq qiladi. Vaqt o'tgani sayin bu farq tobora kattalashib, xunrizlikka bevosita guvoh bo'lganlarning ovozi esa tobora pasayib bormoqda. Dunyoning turli davlatlarida turib Andijon voqealarining 10 yilligini xotirlayotgan va uning aybdorlarini jazolashni talab qilayotgan faollar ayni paytda ichkarida O'zbekistonda bu voqea aholiga unuttirilmoqda deb ta'kidlamoqda. Jumladan kuni kecha Ozodlikka intervyu bergan bir andijonlik o'zini 13 may voqealarida ayblanib 20 yillik qamoqqa hukm qilingan Qobuljon Parpiyevning o'g'li Jahongir deb tanishtirgan shaxs Ozodlik efirida Andijon qirg'ini uchun butun mas'uliyatni Akromiylar deb ataladigan guruh zimmasiga yukladi va bu voqeani unutishga chaqirdi. Ayni paytda aziz tinglovchi, ushbu to'lqinda bizning dasturimizni tinglayotganlarga bu voqeani xotirlaysizmi degan savolni bermoqchimiz. Marhamat, siz bu voqeani qanday xotirlaysiz? Bu borada aytmoqchi bo'lgan fikr mulohazalaringiz bo'lsa, hoziroq Ozod ovoz, Ozod Skype va Ozodlik onlayn Skype manzillariga bog'lanishingiz mumkin. Hamkasbim Zamira Shukur esa bugun o'nlab andijonliklarga mikrofon tutdi va bu voqealarni xotirlaysizmi deb so'radi. Hozir ulardan olingan javoblarning ba'zilariga e'tiboringizni tortmoqchimiz. Andijonlik 25 yashar tinglovchi bergan javob. Andijon voqealarini iloji boricha unutish kerak. Uje ko'pchilik unutib olgan ham. Eslash bilan nima foyda? Agar Andijon voqealari yana o'rganilsa, ikkinchi Andijon voqealariga olib keladi. Chunki buni tepasida yuqorida odamlar turibdi, ular ikki dunyoda hech qachon aybini shunchalik oddiy tan olmaydi. Gap bu qo'rquvda emas, shunchalikki xalqni davlatga qarshi kechishlamasi kerak. Andijon voqealari bu 10 yil oldin bo'lgan. O'sha paytlarda dindorlar chiqqan. Dindorlarni menimcha qirib urug' bilan yo'q qilsa ham men roziman. Atom bombasi tashlasa ham men roziman. Unaqa dindorlar yo'q qilish uchun. Mening fikrim shu. Andijonlik yana bir tinglovchi esa bu voqealarni bilmaslik, bilishni istamasligini ham aytdi. Bu yerda masalan, xullas, hozir ismi yo'q. Kelgandan keyin nima bo'ldi? Shu, qanaqa nima deganimni bilmayman. Men konkret nima bo'lganini bilmayman, lekin o'tgan ish o'tdi. Men o'zini nimasini bilmayman. Hamma yo'q tinchlik, yashab. Andijonlik yana bir tinglovchi 26 yashar Abdulla Karimov xalqni aldanishdan asrab qoldi deb fikr bildirdi. Maktabda o'qishdi edim. Qarindoshlar Andijonda o'qishdi, o'qishardi. Shu ko'chaga chiqarishmay, soldatlar ko'chaga chiqarmasdan shu komendantski chas qilib, ovqat yegani ham bir proqta ololmay, uydan chiqarishmay o'tirishardi ekan. Shunaqa deb aytib beradi, meni eshitganim shu. Men eshitgan shu diniy ekstremistlar qo'zg'olon qilmoqchi bo'lganmi, davlat to'ntarishimi, anaqa narsalar eshitdimmi? Odamlardan eshitdim bundan. Hozir endi ancha bo'ldi, kimdan eshitganim ba'zi eslayman, yo'q. Meni o'zim o'ylaganim Karimga to'g'ri jo'ski politika qilgan shu mahalla ko'p odam begunohlar qonini to'kib yuborgan. Lekin yaxshi qiyanchini deyman men. Qirg'izistonda ham shunaqa narsa bo'lyapti. Uyi buyi xalq ko'tarib olib, mana 5-10 so'mga miting qilishib olib, davlatni to'ntarib, o'yin qilib o'ynashyapti. Karim pas tomonga yo'l qo'ymagan deyman. Jovski ko'pchilikni o'ldirib yuborgan, ko'pchilik yonib, yana olib ketgan-ku. Lekin ashim bilan ushlab qo'yganda tinchlik edi. Men yana bo'lgan bilan xalqni u yoqqa ketib qolishini to'xtatganda. Shu tashqaridan kelib uyi buyi qilganlarni ushlaganim nechasi aytganda. Meni o'ylashim shu. Oradan 10 yil o'tib Andijonda sodir bo'lgan qirg'inlarni xotirlayotgan va bu haqda fikr mulohazalarini bildirayotgan andijonliklarni tinglayapsiz. Bu voqealarni yaxshigina xotirlagan va uni unutish kerak emas degan tinglovchilarimiz ham bo'ldi. Bulardan biri Akrom. Andijonda edim, faqat men Andijonda shahrida yashamayman, Andijonda rayonlarida yashayman. 13-chi voqealarni birinchi eshitganim o'sha paytda dadamni mashinasi bo'lar edi. Qo'shnimiz kirib, Andijonda shahrida urush bo'lib ketibdi. O'g'lim o'qishda edi, shuni olib kelib bering deb iltimos qildi. Keyin bo'pti dedi dadam. Keyin chiqdi-yu, Andijonda shahar yo'llari polni bekilganligidan qaytib keldi. Olib kelisholmadi u bolani. O'shunda eshitdim, yosh bola edik.
O'sha kungi voqeadan keyin bir qandaydir nafratdan boshqa hech narsa o'zgargan yo'q. Shu hukumatga qarata bir nafratlan nihoyatda ko'pchilikdan eshitdikda nima bo'lganini endi anjonlimizu bu baribir eshitamiz. Odamlardan eshitgan fikrimcha faqatgina bir xalq tortishganda u yerda. Keyin eshitib bordim shu 3 ta mashinada katta mashinada o'liklarda o'xshamol tarafda bir adirlar bor. Ana shu adirlarni ichiga ekskavatorda kavlab ko'mib tashlandi. Va 3 yil atrofida u yerda soldatlar qo'riladimi? Urushdan keyin 2-3 kundan keyin yaqinlarini istab ana shu yerda kavlagan odamlarni ham qamab boshqa qilib nima qildi bilmayman. Xullas kavlatgani ham qo'ymadi. Yaqinlarini ana shu yerdan olmoqchi bo'lgan odamlar ham bo'ldi. Hali yo'qolib ketdi, dokazat deyapsizlar. Yo'q, odamlar qayerga nima ko'milganini, qanaqa qilib yo'qotganini ham yaxshi bilishadi. Eslamasdan iloji yo'q-da. Gapirish kerak yo'q, aytish kerak shu narsalar desang, anjonni singari otib tashlaydi. Maqsadiga yetdi aniq. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Demak, bundan 10 yil muqaddam Andijonda sodir bo'lgan qonli voqealar xususida andijonlik tinglovchilarimizning ba'zilarini xotiralarini tingladik. Ayni paytda o'zbekistonlik boshqa tinglovchilar ham bu voqealar haqida o'z fikr-mulohazalarini bildirdi. Bulardan biri toshkentlik 60 yashar Vadik Avakyanga quloq tuting. Слышал, что в Андижане события какие-то начались, что люди собрались. Ну, что это очень хорошо, что если люди собрались, наконец поговорить о наболевшем, потребовать от властей законности, отвечать на вопросы. Разговоры, сарафанное радио, кто-то приезжал в Сандижан и рассказывал в тот день. Главное – загнать человеку страх. И когда он живет в страхе, уже у кого сознательный, у кого подсознательный, но он есть. И тогда человек говорит: мы не хотим это вспоминать, Каримов правильно сделал, зато мы тихо, спокойно живем. Это в сознании, в подсознании. Дайте человеку свободу, и тогда он все расскажет, если он не боится за свою жизнь. Вот и все. За жизнь свою, близких и так далее. То есть тому, что сейчас говорят люди в Узбекистане, я понимаю, многие это говорят, что мы не хотим вспоминать. Если люди не хотят вспоминать тех, кого убили, а на этом месте мог оказаться каждый, у этих людей нет ни будущего, ничего. Это не народ, ну, не граждане точно, не народ точно. Это население, а в большей части это популяция. Вот идет толпа муравьев, прошел человек, раздавил часть, а другая часть продолжает работать. Ozodlik to'lqinlarida, demak, toshkentlik 60 yashar Vadik Avakyanning Andijon voqealari haqidagi xulosasi va fikr-mulohazalarini eshitdingiz. U o'z fikrlari davomida O'zbekistonda bu voqealar bosim ostida aholiga unuttirilayotgani, lekin shunga qaramasdan bu voqealarni unutmaslik kerakligini ta'kidladi. Marhamat, 10 yil muqaddam Andijonda sodir bo'lgan voqealar haqida sizning qanday fikrlaringiz, xotiralaringiz bor? Buni Ozodlik radiosi orqali so'zlamoqchi bo'lsangiz, Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali ozodlik bilan bog'lanishingiz mumkin. Ayni damda bu borada ozodlik bilan o'z fikrini bildirmoqchi bo'lgan tinglovchilarimiz biz bilan bog'lana boshladi. Demak, bulardan dastlabkisi ayni paytda AQShda yashayotgan o'zbekistonlik Mirahmat aka, u bu borada o'z fikrlarini bildirmoqchi. Mirahmat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Demak, bugun o'sha Andijonda sodir bo'lgan voqealarning 10 yilligi xususidagi eshitirishimiz havoga uzatilyapti. Bu borada aytmoqchi bo'lgan gaplaringizni ayting, marhamat. Bu borada ko'p narsalarni aytmoqchi edim. Agar qisqacha qiladigan bo'lsak, biz hech qachon Andijonni unutmaymiz. Oradan 10 yil o'tadimi, 20 yil o'tadimi, 30 yil o'tadimi, xuddi o'sha Xitoydagi shu talabalarni qanaqa tankda bosgan Xitoy hukumatini jinoyati unutilmasa, bu jinoyat ham unutilmaydi. Endi bu o'rinda men boshqa bir yana narsani ta'kidlamoqchi edim. O'zbekistondagi aholi va xorijdagi ba'zi bir o'sha O'zbekistonga qaram bo'lgan, O'zbekiston informatsion nimasida atrofida bo'lgan odamlarga propaganda singdirilyapti. Ya'ni o'sha bular o'rchi bo'lgan, bular undoq bo'lgan, bular bundoq bo'lgan degan propaganda singdirilyapti. Hattoki bilasizmi, san'atkorlarimiz bo'lsin, yoki bir 10-5 sinfda o'qiyotgan o'quvchilar bo'lsin, yoki o'sha universitetda professorlari bo'lsin, hammasi bir xil plastinkani gapiryapti. Juda qiziq menga. Insonda bir o'zini fikri bo'lishi kerak. Inson oqni bilish kerak. Oqni oq, qorani qora deyish kerak. Ya'ni birgina insonni begunoh o'ldirilishligi, bu butun boshli insoniyatni o'ldirilishligi teng bo'lishi kerak aslida.
Lekin bu yerda mantiqni tushunmaymanki, hattoki o'sha andijonliklarni o'zi chiqib aytayotganki, biz buni unutishimiz kerak. Biz parkda muzqaymoq yeb yuramiz. Men qizimni parkda aylantirib yuraman deydimi, bitta tarancha chiqib olib yoki bittasi chiqib olib bularni hammasini ustiga atom bombasi tashlash kerak deydimi? Bu qanaqa bir xalqni biz yetishtirib chiqardik oxirgi 10 yil ichida yoki 20 yil ichida. Biz mamlakatni yetishtirib chiqardik. Endi mana Rahmat aka xalqini, ha. Siz o'zi suhbatni boshida aytib o'tdingiz. Demak, O'zbekistonning ichkarisida hozir bugungi hukumat o'sha voqealar davrida ham hokimiyat tepasida o'tirgan hukumat ayni sostavda o'tiribdi va bu voqealarni unuttirmoqda dedingiz va bu fikr bugungi kun davomida Ozodlik bilan gaplashgan va dunyoning turli davlatlarida ozmi ko'pmi namoyish o'tkazishga urinayotgan faollar tomonidan tilga olinmoqda. Rahmat aka, marhamat, biz bilan aloqada qoling. Bu mavzuda hali gaplashadigan gaplarimiz ko'p. Demak, Ozodlik to'lqinlarida siz Andijon voqealarining 10 yilligiga bag'ishlangan maxsus dasturimiz davom etmoqda. Bu haqda aytmoqchi bo'lgan fikr mulohazalaringiz yoki voqealarga oid xotiralaringiz bo'lsa, Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali jonli muloqotimizga qo'shiling. Eshitayotganingiz bu musiqa ayni damda Germaniyada yashayotgan o'zbekistonlik bastakor tomonidan Andijon voqealari xotirasi uchun maxsus bitilgan qo'rg'oshin yomg'iri kompozitsiyasidan bir parcha edi. Ozodlikda dasturimizni davom ettiramiz. Demak, Andijonda qonli voqealar sodir bo'lgandan beri 10 yil o'tdi. O'sha kezda 10 yashar bo'lgan bolakaylar bugun 20 yoshga kirdi. Ular va ulardan kichik yoshdagilar bu voqealarni bilmasligi ham mumkin. Zero O'zbekistondagi rasmiy matbuot keyingi yillar davomida bu mavzuni tilga olmaydi. Demak, oradan 10 yil o'tib, ko'pchilik o'sha kungi voqealar tadrijini unutib ham bormoqda. O'zbekiston va xalqaro hamjamiyat o'rtasidagi hamkorlik aloqalari keyingi yillar davomida diplomatik munosabatlar tarixiga katta dog' bo'lib tushgan o'sha mudhish sana 2005-yilning 13-may kuni Andijonda nimalar bo'lgan edi? Bu savolga hanuz aniq javob yo'q, ammo Ozodlik o'zida mavjud ma'lumotlar, O'zbekistonda o'tgan mahkamalarda yangragan ko'rsatmalar va xalqaro tashkilotlarning hisobotlarida qayd etilgan guvohlar ko'rsatmalari asosida voqeaning qisqagina xronikasini yozishga urindi. Hozir ana shu xronikadan bir parchani tinglang. Voqea aslida 13-may kuni emas, balki 12-may payshanba kuni boshlangani aytiladi. Akramiylik oqimiga kirdi deya ayblanayotganlarning yaqinlari ularning aybsiz ekanliklarini va nohaq hibsga olinganliklarini aytgan holda norozilik tadbiri uyushtirishdi. Inson huquqlari faoli Lutfulla Shamsiddinov Ozodlik muxbiri bilan suhbatda norozilik qatnashchilarini tinch, tartibli va nihoyatda uyushgan deb tasvirlagan edi. Payshanba kuni kechga tomon namoyishlardan ba'zilari hibsga olinib, shahar qamoqxonasiga olib ketilgan. Ba'zi manbalarga ko'ra, ularning mol-mulklari musodara qilina boshlagan. 13-may juma kuni ertalab muxbirimiz Nosir Zokir telefon qilib, qurollangan kishilar shahardagi qamoqxonaga hujum qilib, 23 nafar ayblanuvchi va yana ko'plab mahbuslarni ozod etishganini xabar qildi. Qurollangan shaxslar Andijondagi turmani qo'lga oldi. Muxbirimizga ko'ra, to'qnashuvlar chog'ida bir necha kishi halok bo'lgan. Tongga yaqin shaharning asosiy maydonida minglab odamlar to'planishgan. Bu haqda O'zbekiston Davlat televiziyasi mana bunday ma'lumot bergan edi 13-may kuni. 13 maya 2005 года между 00:30 и 01:00 группа вооруженных преступников совершила нападение на дежурную часть патрульно-постовой службы и территорию военной части, расположенной в городе Андижан. Shu kuni Ozodlik muxbiri hokimiyat binosini ishg'ol qilganlar vakili Sharipjon Shokirov bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldi. Sharipjon Shokirov ishg'olchilar nimani talab qilayotganlarini mana bunday ifodaladi. Bizning faqat birgina talabimiz bor. Shu bolalarni chiqarib yuborsin. Mana shu tuhmat bilan qamalgan bolalarni va shu Yo'ldosh Akramjonni ham. Biz hamma narsani tinch yo'l bilan hal qilishni xohlaymiz. Biz qon to'kishni xohlamaymiz. Biz bu narsaga kirib qolishimizga majbur bo'lganmiz. Bizni majbur qildi. Bergana Ru axborot agentligi muxbiri mahalliy vaqt bilan 14 dan 46 daqiqa o'tganda Andijon viloyat hokimiyati oldida markaziy maydonga to'planganlar soni 10 ming atrofida ekanini xabarini berdi.
Namoyishchilar maydonga o'rnatilgan mikrofonda iqtisodiy qiyinchiliklar haqida gapirishdi. Biz faqat nima uchun chiqqanmiz? Gazlarni, svetlarni narxini ko'tarib olding, pensiyaga jitcha qo'shib, oylikka jitcha qo'shib, ashirlarni normallashtir, odamga o'xshab yashashni talab qilib chiqdik. Jonimizdan to'yib ketganimizdan chiqdik. Muhbirimiz bilan suhbatlashgan Sharipjon Shokirovga ko'ra, shahar prokurori ham odamlar oldida chiqib, adolat tarafdori ekanini ma'lum qilgan. Mahalliy vaqt bilan soat 18lar atrofida hukumat kuchlari hokimiyat binosiga hujum qiladi. Tirladi botdi. Qo'ydi singari otdi-da, hali ovga chiqsa qanaqa otadi? Bo'rlar, tulkilar hatto shunaqa otishdi. O'sha kuni Reuters agentligi guvohlarga tayanib xabar berishicha, katta sondagi namoyishchilar qurollanganlar va garovga olingan 10 nafar militsiya xodimlari bilan birga 1 kilometr naridagi 15-chi maktab tomon yura boshladilar. Zirhli mashinalar maktab tashqarisida to'planganlarga qarata o'q ochgani aytiladi. Yana guvohlarga quloq tutamiz. Viloyat shifoxonasida o'sha kungi holat dahshatli tus olgan edi. 13-chi kungi holat, kechqurungi holat dahshatli tus olgan edi. Bu holat jahannam holati edi. Kelayotgan bemorlarni ko'rib, faqat biz bu holatni kinolarda ko'rganmiz xolos. Inson chidab oladigan holat emas edi. Kelayotgan bemorlarning ahvoli o'q yeb, hamma dod voy, qiyomat qayin singar edi. Kimlar otyapti deb so'raganimizda, o'zimizni soldatlar, o'zimizni harbiylar otyapti deb bizga shunday deb javob berdi. Ko'zimizni oldi qancha bemorlar jon taslim qildi. Ko'pini bu yerdan snayperda urgan deydi bilamiz, hammasini ko'pini shu bosh miyasidan jarohatlangan o'lgan edi. Bularning ahvollari ko'rib chilashdi iloji yo'q edi. O'sha kuni Gulbahor ismli andijonlik shifokor ayol ommaviy axborot vositalariga maktabning vaqtinchalik o'likxonaga aylantirilgan hovlisida kamida 500 jasadni ko'rganini aytadi. Andijon shahridagi 15-chi maktabga o'zim bilan bordim, eshitdim shu o'sha yerda o'liklar to'planib turganligini. O'zim bordim, 500 tadan ko'p o'liklar o'sha yerda bor edi. O'zimdan ko'rdim, 500 tadan ham ko'p edi. O'lganlarning ko'pchiligi erkaklar va hammasi yosh yigitlar, deydi Gulbahor. Galima Buxorbayevaga ko'ra, ko'pgina jasadlar, xususan ayollar va bolalarning jasadlari olib ketilib yashirilgan. Hukumat kuchlari ommani o'qqa tutib bo'lganidan keyin ham fuqarolarni o'ldirishda davom etganiga oid dalillar ham ozodlik mikrofoniga gapirgan guvohlar fikridan o'rin oldi. Ramzanga 3ta o'lyotgan ko'z yoshida. Erkak kishi 2ta ayol kishi edi. Ko'chada o'lgan. Taxminan erkak kishi 30 yoshdan oshiroq, ayollar bittasi katta xotin, bittasi yoshroq qiz ekan. O'zbekiston tarixida qonli juma deb atalgan 13 may ana shunday yakun topdi. Ozodlik to'lqinlarida siz demak ozodlik o'z muxbirlari ko'magida to'plagan ma'lumotlar, O'zbekistonda o'tgan mahkamalarda yangragan ko'rsatmalar, xalqaro tashkilotlar hisobotlarida qayd etilgan guvohlar ko'rsatmalaridan yig'ilgan ma'lumotlarga ko'ra 2005-yilning 12 maydan 13 mayga o'tar kechasi Andijondagi turmoxonaga hujum bo'lgan va u yerdan mahbuslar qochirilgan. 13 may kuni ertalabdan andijonliklar Bobur maydoniga yig'ila boshlagan. Keyinchalik hokimiyat binosi ishg'ol qilindi. Tushdan keyin maydonga harbiylar keldi va namoyishchilarga qarata o'q uzildi. Maydondan qocha boshlagan qochqinlarni ta'qib qilgan harbiylar ularni to Qirg'iziston bilan chegaraga qadar quvib bordi va Teshiktosh chegarasi yaqinida yana namoyishchilarga o'q uzildi. Demak, 2005-yilning 13-14 may kunlari Andijonda namoyishchilarning o'qqa tutilishi va umuman Andijon voqealariga nisbatan O'zbekiston hukumati bergan izoh qanday bo'ldi? Bu savol javobini hamkasbimiz 14 may kuni Andijonda bo'lgan va voqealarga qisman guvoh bo'lgan, keyinchalik hukumat o'tkazgan press konferensiyalar, brifinglarda ishtirok etgan va undan keyin sudlarni ham kuzatgan muxbirimiz Sadriddin Ashurdan eshitasiz. Demak, O'zbekiston hukumatining bu voqealarga nisbatan bergan birinchi rasmiy bayonoti qachon yangragan edi va unda nimalar deyilgan edi? Marhamat, Sadriddin aka. Assalomu alaykum. Umuman olganda birinchi bayonot 13 may kuni kechqurun televizor orqali aytilganda axborot dasturida qurollangan odamlar hujum qildi. Shu bu
nimaga qamoqxonaga hamda harbiy qismga deb. Undan keyin oradan 2 kun o'tgandan keyin 15-may kuni O'zbekiston Bosh prokuraturasida brifing chaqirildi xorijiy jurnalistlar hamda mahalliy jurnalistlar uchun. Biz o'sha yerga borganimizda shu Bosh prokuror brifingni boshlab turganda va to'satdan Islom Karimovning o'zi kirib keladi shu konferensiya zaliga. Va bundan shundan keyin Islom Karimovning o'zi gapira boshlaydi va uning birinchi aytgan gapi shunday bo'ladiki, demak Andijonda bu qurollangan guruhlar terrorchilar edi hamda islomiy terrorchilar edi va bular shu hokimiyatni egallash uchun mana shu xalqni qo'zg'ab ko'chaga olib chiqib va shular boshlaganini deb aytgandi va bundan keyin hamma joylardan boshqa minbarlarda ham Birlashgan Millatlar Millatlar tashkilotining minbarlarida ham Yevropada Yevropa kengashida ham Yevropa ittifoqida ham hamma joyda faqat bir xil gap aytib kelindi. Hatto 2007 yilning aprelda o'sha paytdagi O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Vladimir Norov Bryusselda shu Yevropa kengashida chiqqan so'zida aytdiki, O'zbekiston Andijon voqealari uchun hech kimning oldida javobgar emas degan edi. Va o'shandan beri o'sha xalqaro tashkilotlar, keyin Amerikada AQSh hamda Yevropa ittifoqi O'zbekistondan xalqaro kuzatuvchilar, mutaxassislar ishtirokida monitoring o'tkazish hamda xalqaro komissiyadan tuzilgan mutaxassislardan iborat tekshirish o'tkazish degan iddaoni oldinga surib keladi, lekin O'zbekiston hukumati buni tan olmaydi. Rahmat Sadriddinaka, demak o'sha O'zbekiston bosh prokuraturasida bo'lgan brifingda hamkasbimiz Sadriddin ishtirok etgan edi. Islom Karimovning o'sha brifingda bergan bayonoti Ozodlik arxivida saqlanmoqda. Demak, hozir shuni eshitirishga qo'yamiz. Qo'lida qurol bo'lmasa, hech kimga xavf yetkazmasa, kim ularni otar quloldan aytalik o'ldiradi? Kim? Unaqa odam, agarki unaqa qilsa, agar bu aqli yo'q odamlar. Qaysi aqlga sig'adi, ey baraka topkirlar, aytinglar, bu qaysi aqlga sig'adi? Unaqa odamlar dunyoda bormi o'zi? Nima uchun men o'zimni tayanchim bo'lmiş, suyanchim bo'lmiş, o'zimni qadrdon, jonajon xalqimni nima uchun buyruq beraman o'ldiringlar deb? Nima uchun? Qaysi aqlga sig'adi bu? Demak, bu Islom Karimovning voqealaridan 2 kun o'tib 15-aprel kuni bergan ilk bayonoti edi. Uning navbatdagi bayonoti 2007 yilning 9-mayida yangradi. U ham Ozodlik arxivida saqlanmoqda. Marhamat, hozir eshitamiz. Mana Andijon voqealarini oldi. Qancha-qancha o'ldirmalar, qancha-qancha aytalik yolg'on, qancha-qancha bizga nisbatan aytalik nimalar bo'lmadi, haqoratlar bo'lmadi. Vaqt eng katta, eng adolatli hakam desak, mana hammasi joy-joyiga tushyapti. O'zlari tushunyaptiki, bu hammasi o'ydirma ekan. Maqsad nima ekan? Mana bu yerda bir rangli inqilobni o'tkazib, hukumatni ag'darish, odamlarni notinch qoldirish, bir-biriga qarama-qarshi qo'yish, kerak bo'lsa dinimizni haqorat qilish va hokazo. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov 2007 yilning 9-mayida Andijon voqealari xususida bergan bayonotini tingladingiz. Demak, hamkasbimiz Sadriddin aka bilan suhbatni davom ettiramiz. Sadriddin aka, ana shu bayonotlardan keyin va umuman o'sha voqealardan keyin O'zbekiston Bosh prokuraturasi olib borgan tergovlar va bundan keyin o'tgan mahkamalarda ham ishtirok etgan. Demak, o'sha ilk mahkama 2005 yilning kuzida bo'lgan edi. Marhamat, o'sha mahkamada ayblanuvchilarga qo'yilgan ayblov nima bo'lgan va ayblanuvchilar aybiga iqror bo'lganmidi mahkamalar jarayonida? Keyinchalik mana qiynoqlar iddiosi ko'p marta xalqaro tashkilotlar hisobotlarida tilga olindi. Qiynoqlar haqida ham u yerda biror bir ko'rsatma bo'lganmidi? Marhamat Sadriddin aka. 2005 yilning 20-sentyabr kuni O'zbekiston Oliy sudida shu Andijon voqealarida ishtirok etgan hamda shu voqealarni tashkil qilishda ayblangan dastlabki 15 kishi ustidan sud jarayoni boshlangan edi. Bu sud mahkamasi yaqin 1.5 oy davom etdi. Sudlanuvchilar O'zbekiston Jinoyat kodeksining 30dan ortiq moddasi bo'yicha, jumladan terrorchilik, qo'poruvchilik, qotillik, uyushgan jinoiy guruhlar tuzish, komissariy tuzumga tajovuz qilish, garovga olish kabi jinoyatlarni sodir etishda ayblandi. Endi mahkamaga kelsak, mahkamada 15 sudlanuvchi hammasi go'yoki bir narsani o'rgatilgandek, bir narsani yodlangandek
bir xil iqrorlik ko'rsatmasi berishdi va hamma ayblarni o'z bo'yinlariga olishdi. Va ular o'sha o'tirgan joylarda kulib, hazillashib, bir-birlariga o'tirib, hech narsa bo'lmaganday, xuddi hamma narsani o'sha o'zlari qilganday bo'yinlariga olishdi va ularga qiynoqlar qo'llangani haqida ham lom-mim deyishmadi. Va shu yerda yana bir qiziq narsa, o'sha davlat ayblovchisi, o'sha prokuror akromiylarni Hizbu Tahrir diniy oqimi tarmog'i bo'lmuş akramiylar guruhining faol a'zolari bo'lgan deb aytdi. Ya'ni Hizbu Tahrirning bir oqimi sifatida birinchi ayblov shunda e'lon qilingan edi. Bundan so'ng boshqa guvohlar ham, aytaylik shu 45 kun davomida chiqqan hamma guvohlar ham faqat bitta Mahbuba Zokirovadan tashqari hammasi bu akromiylarga qarshi ko'rsatma berdi va ularni aytaylik shunda bir yovuz jinoyatlarni qilishda aybladi. Bu akromiylar deb sudlanayotgan shaxslar ham bu ayblarni to'laligicha o'z bo'yinlariga oldi. O'sha necha yildan qamoq jazosi berilganida o'sha paytda shu ayblanuvchilarga 20 yilgacha qamoq jazosi berilgan. Rahmat Sadriddin aka. Demak, hamkasbimiz Sadriddin aka o'sha Andijon voqealari bo'yicha O'zbekistonda o'tgan mahkamalarda ishtirok etgan edi. Bu mahkamalardan Ozodlikning foto materiallari bor va bu xususda Ozodlik yillar davomida maxsus eshitirishlar hozirlab kelmoqda. Marhamat 3w.ozodlik.org yoki ozodlik.mobi saytlariga kirsangiz, Ozodlik tahririyati Andijon voqealarining 10 yilligiga bag'ishlab va bundan oldingi yillarda bo'lgan xotiralarda ham hozirlagan maxsus eshitirishlarni, foto video materiallarini tomosha qilishingiz mumkin va bu voqealar haqida fikr bildirishni unutmang. Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali bog'lanishingiz mumkin va fikrlaringizni tilga olishingiz mumkin. Demak, 2005-2006 yillar davomida O'zbekistonda yana bir necha mahkamalar bo'lib o'tganidan Ozodlikning xabari bor. Bu voqealarning ayrimlari viloyatlarda, xususan Andijon va Farg'ona viloyatlarida bo'lib o'tgan, ammo bu mahkamalar matbuot uchun yopiq o'tkazilgan va norasmiy ma'lumotlarga ko'ra 100 dan ortiq odam sudlangan. Keyinroq O'zbekiston prezidenti Islom Karimovdan tashqari o'sha vaqtlarda O'zbekistonda tashqi ishlar vaziri bo'lgan Vladimir Norov, O'zbekiston Inson huquqlari milliy markazi rahbari bo'lgan Akmal Saidovlar O'zbekiston go'yoki o'z surishtiruvini yakunlangani va bu haqda xulosa bergani va bu ish yopilgani haqida bayonotlar berganida, ana shunday bayonotlardan so'ngisi va eng jiddiy bayonotlardan biri O'zbekiston Inson huquqlari milliy markazi rahbari Akmal Saidovning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari kengashida 2013 yilning 19 sentyabrida bo'lib o'tgan mahkama yig'ilish jarayonida bergan bayonotidir. Bu bayonot ham Ozodlik arxivida saqlanmoqda. Demak, uni hozir eshitirishga qo'yamiz. Для Узбекистана события, связанные с Андижаном, закрыт. Узбекистан самодостаточное государство. После этих событий провел свое независимое расследование. Правоохранительные органы приняли, наказали здесь не только зачинщиков, но и виновных работников правоохранительных органов по этому вопросу. Поэтому этот вопрос для нас закрыт. Demak, 2013 yilning 19 sentyabrida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari kengashida Jenevada bo'lgan yig'inda O'zbekiston Inson huquqlari bo'yicha milliy markaz rahbari Akmal Saidov bergan bayonotni eshitdingiz. Akmal Saidov o'sha bayonotda aniq tiniq qilib, bu masala O'zbekiston uchun yopilgan, aybdorlar topilgan, hammasiga jazo berilgan degan yakuniy bayonotni bergan edi. O'shandan so'ng O'zbekiston hukumatining yuqori lavozimdagi amaldorlar tomonidan Andijon voqealar xususida bayonot berilgani Ozodlikka ma'lum emas. Lekin shu kunga qadar o'zbekistonlik faollar bu bayonotlarni qabul qilmay, bunga jiddiy e'tiroz bildirib kelmoqdaki, bu voqealar xususan xalqaro mustaqil surishtiruv o'tkazilishi shart va aybdorlar jazolanishi kerak degan talabni takrorlamoqdalar.
Ozodlik to'lqinlaridan Andijon voqealarining 10 yilligiga bag'ishlangan maxsus eshitirishda davom etamiz. Marhamat, sizda ham bu borada fikr mulohazalar bo'lsa, Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali tahririyatimizga bog'laning. Hozir esa e'tiboringizga Andijonlik faol Zaynobiddin Saidjahonov bilan bir suhbatni havola qilmoqchimiz. Andijon voqealari vaqtida o'sha yerda bo'lgan, ko'p voqealarga guvoh bo'lgan, keyinchalik bu voqealarda ayblanganlarning huquqlarini himoya qilgan va so'nggi 10 yil davomida Andijonda va O'zbekistonda bo'lgan vaziyatni kuzatib borayotgan Saidjahon Zaynobiddinov biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada Andijondan. Saidjahon aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mana Saidjahon aka, dastur avvalida bu voqealar haqida, bugungi faollarning fikrlari, O'zbekiston hukumati bergan bayonotlar, keyin xotiralar va mana xronikani ham eshitdik. Endi mana bir savol bor. Shu Andijon voqealarining sodir bo'lishiga turtki bo'lgan omillar nimalar edi? Bu voqealarga qadar sodir bo'lgan voqealar nimalardan iborat edi degan bir savol bor. Marhamat, shu haqidagi fikr mulohazalarini bildirsangiz, ya'ni bunga qadar o'sha hibsga olingan bir guruh andijonlik faol tadbirkorlar kimlar edi va bunga qadar davom etgan o'sha 2000 ga yaqin odam yig'ilgan namoyishlar qanday o'tgan edi? Bunga nisbatan, ya'ni Andijon voqealariga nisbatan, bu namoyishlarga nisbatan mahalliy hokimiyatning munosabati qanday bo'lgan edi? Marhamat. Endi men nimadan boshlasam ekan? Bu Andijonda 12 may 2005 yili albatta juda fojiali, katta fojiali voqea sodir bo'lgan. Buni inkor etib bo'lmaydi, bu haqiqat. Endi ularni kelib chiqishiga bitta-ikkita sabab bo'lmagan. Bu sabablar juda ko'p. Yerda siyosiy sabablar, iqtisodiy sabablar, g'oyaviy endi keling, o'sha namoyishlarni eslasak, Saidjahon aka, siz o'sha namoyishlar paytida ham o'sha Andijonda edingiz. O'sha tinch norozilik namoyishlari, 2000 ga yaqin odam yig'ilgan, lekin biror bir tartibsizlik yuzaga chiqmagan namoyishlar haqida to'xtalaylik. Nasiba, bu namoyishlar to'g'ri, avval bular tinch o'sha sud binosini oldida tinch turishgan. Hech qanday bir xatti-harakatlar qilinmagan, hech qanaqa talablar ham qo'yishmagan. Ular faqat shu sudni kuzatib, sudni qonuniy o'tishiga qandaydir bir o'zlarini ta'sirini sezmoqchi bo'lishgan. Lekin o'sha sud davomida bular keyin ba'zi bir voqealar bo'lib, mana tashqi, men aytmoqchi bo'lgan narsa, tashqi sabablar ham, ichki sabablar ham sabab bo'lganda bu yerdaligi turtki bo'lgan. Masalan, tashqi sabablarni oladigan bo'lsak, mana Ukrainada, Gruziyada, oxiri mana Qirg'izistonda shu vaqtda inqiloblar bo'lib, bular bicha aynib qolishdi, to'g'risini aytganda. Aynib qolishdi. Bular ham qandaydir bir kuch ishlatib, bir ishlatish anaqasiga fikriga bularni miyasiga ketib. Bular der ekansiz, Saidjahon aka, bular der ekansiz, kimni nazarda tutyapsiz endi hozir? Ha, mana shu endi Meksikaga kirib qolgan akramiylarda endi xafa bo'lishmasa akramiy deganimga, bu endi tilimizga kirib bo'ldi, o'zbek tiliga akramiy degan ibora. Shu akramiylarda bularni endi misol uchun endi ko'p narsalar odamlarga ma'lum bo'lgan, mana voqealar kelib chiqqan, nima bo'lgan, juda ko'p gapiryapti. Men bitta narsani aytmoqchiman. Ko'pchilik bularni aldangan deyishadi. Ya'ni maxsus xizmatlar bularni aldagan deydi. O'zlari ham shu fikrni o'rtaga tashlashadi, chiqarishadi, kinoyalar bilan har xil gaplar bilan chiqarishadi. Ochiq-oydin aytishmaydi, lekin aldanganligini shu qandaydir bir o'rtaga surishadi. Lekin bular yosh bola emas-ku, bu hali bir kavhozchilar emas-ku. Saidjahon aka, Andijon voqealarining sodir bo'lishiga sabab bo'lgan omillardan biri shu akromillikda ayblanayotgan guruhning milliy xavfsizlik xizmatiga aldanishi bo'lganmi? Shuni aytmoqchimisiz? Yo'q, men aldanishi deb siz shoshilmang. Deylik, sabablardan biri. Endi bularni aytayotgan o'zlarini vazirlari, o'zlarini boshqa bularni tarafini olayotgan odamlar shu aldandi deb hisoblashadi bularni. Lekin bularni rahbarlari hammasi oliy ma'lumotli ziyolilar-ku. Bularni ichida rahbarlardan bittasi militsiya xodimi, ya'ni istifoga chiqqan militsiya xodimi. Bular qonunlarni tushunishmaydimi? Bularni oldayotgan bo'lsa, aytishmaydimi bizga bunaqa narsani, nimaga o'rgatyapsan, nimaga bizga qurol beryapsan? Eshitmaydimi? Yaxshimi? Mana shu yerda men bularni to'g'ri, bular aybdor demoqchi emasman, lekin bularda ham ayb bor.
O'sha ularda aralagan vaqtda ular tushunish kerak edi. Bu narsa bizga kerak emas. Bizga mana shu 23 ta odamni ozod qilib beringlar, tamam, boshqa narsa kerak emas deyish kerak edi ular. Bular boshqichlar bo'lishdi-da. Tushunarli. Saidjahon aka, Zaynob Bidinov bilan bog'landik. Demak, Saidjahon aka, siz biz bilan aloqada qoling. Yana savollarimiz bo'lishi mumkin. Demak, eslatib o'tamiz, Andijondagi qonli voqealar sodir bo'lguniga qadar 23 ta tadbirkor ustidan Andijonda uzoq davom etgan mahkamalar bo'lgan edi. Bu mahkamalarga norozilik bildirgan 100 ga yaqin odam, keyinchalik esa 2000 ga yaqin odam tinch norozilik namoyishini o'tkazgan edi va mana shu tadbirkorlarni ozod qilishni talab qilgan edi. Keyinchalik o'sha qonli voqealar sodir bo'ldi va bu voqealarning asl sababi hanuz jamoatchilikka ma'lum emas va bu haqida hozirgina eshitganingiz kabi hamma o'z shaxsiy fikr mulohazalarini bildirmoqda. Navbatdagi suhbatdoshimiz esa bu o'zbekistonlik siyosatshunos, ayni paytda AQShda yashayotgan Toshpo'lat aka biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada. Toshpo'lat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana hozir Saidjahon aka bilan tugagan suhbatimiz mavzui Andijon voqealarining kelib chiqishi sabablari nima deydi? Marhamat, shu savolga siz ham javob bersangiz. Endi kelib chiqishi asosan bular nohaqdan tadbirkorlarni qamalishi, keyin ijtimoiy iqtisodiy ahvol shu mintaqada yomon bo'lishi, odamlarning shu o'zini ijtimoiy ahvoldan noroziligi bo'lgan. Asosan bular adolat talab qilib, siyosiy talablar bo'lmagan, adolat talab qilib chiqishgan. Endi shu sabab bo'lgan. Lekin bitta tomoni borki, mana shu akromiylar deymizmi yoki shu tadbirkorlar deymizmi, ular bir ma'lum darajada maxsus xizmatlar bilan hamkorlik qilishgan va hamkorlik qilish tufayli bular aldangan. Maxsus xizmatlar bularni aynan mana shu bo'lgan ishga to'ppadan to'g'ri yo'llab borgan. Ya'ni ssenariysini o'zlari yozib, keyinchalik yo'llab borgan tashkilot bo'lgan. Ular aldangan. Rahmat, Toshpo'lat aka, rahmat. AQShdan bog'landi o'zbekistonlik siyosatshunos, ayni paytda AQShda yashayotgan Toshpo'lat aka. Demak, Toshpo'lat aka ham hozirgina bundan oldin fikrlarini eshitganingiz Saidjahon aka, Zaynob Bidinov ham shu kunga qadar Andijonda bo'lgan voqealar xususida o'z shaxsiy fikr mulohazalarini bildirdi. Zero, o'sha kuni Andijonda nima bo'lgan edi degan savolga hanuz aniq javob yo'q. Andijon qirg'ini sobiq SSR qulagandan beri AQSh va Yevropa ittifoqining O'zbekiston bilan aloqalari eng yuqori nuqtaga ko'tarilgan bir paytda ro'y berdi. 2005-yil O'zbekiston hududida AQSh harbiy bazasi joylashgan, mamlakatda ko'plab xalqaro tashkilotlar, xorijiy matbuot vakolatxonalari ishlab turgan bir davrda. Lekin sobiq ittifoqning boshqa mamlakatlarida ro'y bergan hokimiyat almashinuvi zo'ravonliklardan farqli ravishda 2005-yil 13-may kuni Andijonda tinch namoyishchilarga nisbatan nomutanosib kuch qo'llangani vajidan Yevropa ittifoqi Toshkent hukumatiga nisbatan sanksiyalar ham joriy qildi. Ko'pchilik ramziy deya baholagan jazo choralari avval 2007-yilda yumshatildi, 2009-yilda esa to'la bekor qilindi. Demak, Andijon voqealaridan keyin O'zbekiston hukumatining g'arb va xalqaro hamjamiyat bilan munosabatlari silsilasiga ham bir nazar tashlaymiz. 13-may voqealari O'zbekiston bilan g'arb davlatlari o'rtasidagi yaqinlashuv avj pallasiga chiqqan paytda ro'y berdi. O'shanda Qashqadaryoda Afg'onistondagi NATO missiyasi maqsadlarida ishlatiluvchi AQSh harbiy bazasi joylashgan. Shu sababdan Amerika ham, Yevropa ham avvaliga ehtiyotkorona bayonotlar bilan cheklandi, lekin Toshkentning xalqaro tekshiruvni rad etishda qaysarlikni kuchaytirgan sari bayonotlar harorati ham kuchayib bordi. Xorij rasmiylarining eng keskin bayonoti Britaniyaning o'sha paytdagi tashqi ishlar vaziri Jack Straw og'zidan yangradi. And I call now for an independent international inquiry to find out why the killings happened. Men endi qotilliklar nega sodir bo'lgani, qotilliklarning tub mohiyati va qotilliklar uchun kim javobgar ekanini aniqlash uchun mustaqil xalqaro tekshiruv o'tkazishga chaqiraman. Bu tegishli xalqaro idoralar ishtirokidagi ishonchli va shaffof tergov bo'lishi kerak, deya ta'kidlaganida Britaniya tashqi ishlar vaziri 19-may kuni. Lekin Toshkent hukumati nafaqat xalqaro tekshiruvni rad etdi, balki Andijon qirg'inigacha bo'lgan bir necha yil davomida mamlakatda faoliyat olib borishiga ruxsat berilgan xalqaro tashkilotlar, birinchi navbatda inson huquqlari va fuqaroviy jamiyat tashkilotlarini O'zbekistondan haydaya boshladi. Pirovardida 13-maygacha bo'lgan bir necha yil davomida xalqaro terrorga qarshi kurashda g'arbning asosiy ittifoqchilaridan biri sanalgan prezident Islom Karimov AQSh harbiylarini O'zbekistondan chiqarib yuboradi va xalqaro
tanqidlardan himoyalanish uchun Rossiya qo'yniga otladi. Prezident Islom Karimov 2005-yilda Rossiyaga serqatnov bo'ladi Moskvaga qilgan safarlarining biri oldidan Karimov G'arbni Andijon bahonasida O'zbekistonga qarshi axborot urushini ochganlikda ayblaydi. Andijon voqealaridan keyin bizga umuman terroristik hamla xuruj qilgandan keyin bizga eng katta zarba zarar bermoqchi bo'lgani shu bo'ldiki, shuncha odam halok bo'lganini inobatga hech kim olmasdan turib, xuddiki bir tabiiy holda informatsion xurujlarni, informatsion urushlarni boshladi. Oradan bir necha oy o'tib, O'zbekiston Rossiya bilan ittifoqchilik shartnomasini imzoladi hamda Moskva yetakchiligidagi kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti va Yevrosiyo iqtisodiy hamjamiyati kabi tuzilmalarga qo'shiladi. Mustaqil tergov o'tkazish chaqiriqlari javobsiz qolib, siyosiy va harbiy sohalarda hamkorlik Toshkentning o'zi tarafidan to'xtatila boshlagach, Yevropa ittifoqi jazo sanksiyalarini qo'llaydi. 2005-yilning oktyabrida e'lon qilingan sanksiyalar Andijonda begunoh odamlarning o'ldirilishi uchun javobgar ko'rilgan hukumat mulozimlariga nisbatan Yevropa ittifoqiga viza cheklovi hamda O'zbekistonga qurol sotishga embargo joriy etishni o'z ichiga oladi. Sanksiyalarni bekor qilish uchun shart o'laroq yana Andijon qirg'ini yuzasidan xalqaro mustaqil tekshiruv o'tkazilishi talab etiladi. O'sha kunlari AQSh Kongressi ham O'zbekiston bilan harbiy hamkorlikni to'xtatish qarorini e'lon qiladi. Fuqaroviy jamiyat faollari Yevropa ittifoqi sanksiyalarini o'ta yumshoq va ramziy ahamiyatga ega deya tanqid ostiga oladi. Oradan ko'p o'tmay sanksiyalar haqiqatan ham Xo'ja Ko'rsinga qabul qilinganiga ishora qiluvchi voqea yuz beradi. Sanksiyalar e'lon qilinishidan 2 oy o'tib, Andijonda namoyishchilarga o't ochishni buyurgan shaxs deb ko'riladigan va viza cheklovi ro'yxatida birinchi qatorga qo'yilgan ichki ishlar vaziri Zokirjon Almatov Germaniyadagi kasalxonada davolanayotgani aniqlanadi. Bu vaqtda O'zbekiston hukumati mamlakatdagi xalqaro tashkilotlarni haydashda davom etadi. Qirg'izistonda vaqtincha boshpana topgan 439 nafar andijonlik qochqinni 3-chi mamlakatga olib chiqishda bosh-qosh bo'lgan BMT qochqinlar idorasining Toshkentdagi vakolatxonasi ham yopiladi. Toshkent hukumati mustaqil tergov borasidagi g'arb bosimlariga javoban tashkilotlarni haydash bilan cheklanmaydi. Qonli voqealardan keyingi 2 yil davomida ko'plab mahalliy faollar va jurnalistlar qamoqqa tashlanadi. Xalqaro inson huquqlari tashkilotlari siyosiy mahbus deya e'tirof etgan bu faollar keyinchalik Toshkent-Bryussel muzokaralarida savdolashuv obyektiga aylanadi. Natijada 2007-yil oktyabrida sanksiyalar olib tashlanishi uchun qo'yilgan asosiy shart mustaqil tergov o'tkazilmagan bo'lsa-da, jazo choralari sirasidan viza cheklovi vaqtincha bekor qilinadi. Lekin Yevropa ittifoqi qaroriga javoban Toshkent ham qamoqqa tashlangan faollardan biri Umida Niyozovani ozod qiladi va ikki tomon ishtirokida Andijon voqealarini o'rganish bo'yicha ishchi guruhi tuzishga rozilik beradi. Mazkur ishchi guruhi vakillari keyingi oylarda Toshkentga qatnay boshlaydi. O'zbek rasmiylari hamrohligida Andijonga ham borishadi. Lekin o'shanda voqealardan qariyb 3 yil o'tgan, xunrezlik ro'y bergan maydon tashqi qiyofasi o'zgartirilgan va hatto bu maydondan Bobur haykali va nomi ham olib tashlangan edi. Shunga qaramasdan 2008-yil may oyida Yevropa kengashi yig'inida viza cheklovi bekor qilinib, qurol-yarog' embargosi kuchda qoladi va muzokaralar davom etadi. Sirtdan qaraganda ikkala tomon ham o'z pozitsiyasidan qaytmagandek ko'rinadi, lekin o'zbek rasmiylarining bayonotlari yevropaliklardan ko'ra keskinroq yangray boshlaydi. Andijon qirg'inidan keyingi davrda O'zbekiston tashqi ishlar vaziri lavozimida ishlagan Vladimir Norov 2009-yilning sentyabrida Bryusselda bizga aql o'rgatmang qabilidagi bayonotlarni qiladi. Хочу ещё раз напомнить, что Узбекистан и делегация Узбекистана приехала сюда не отчитываться. Yana bir bor eslatib qo'ymoqchiman, O'zbekiston va O'zbekiston delegatsiyasi bu yerga kimgadir hisobot berish uchun kelgani yo'q. Ya'ni Yevropa ittifoqiga nazoratchi huquqini hech kim bergani yo'q. Biz o'zaro tenglik asosidagi muloqot tarafdorimiz. Ya'ni tomonlarni qiziqtiruvchi masalalar bo'yicha muloqot tarafdorimiz, dedi Norov. O'zbekiston tashqi ishlar vazirining bu so'zlaridan bir oy o'tib, qurol embargosi ham bekor qilinadi. O'sha davrda 2008-yilning aprelida Islom Karimov Andijon qirg'inidan beri ilk bor Yevropa ittifoqiga taklif etilib, Ruminiyada o'tkazilgan NATO sammitida qatnashadi. Bu vaqtga kelib AQSh Kongressining O'zbekiston bilan harbiy hamkorlikni to'xtatish qarori ham qayta ko'rib chiqiladi va munosabatlar tiklanadi. 2011-yilning boshida Islom Karimov Bryusselga taklif etilib, Yevropa ittifoqi va NATO rahbarlari qabulida bo'ladi. O'shandan beri G'arb bilan Toshkent o'rtasidagi munosabatlar tadrijida rasmiylar Andijon qirg'ini masalasini boshqa ko'tarmaydi.
Ozodlik to'lqinlarida siz Andijonda sodir bo'lgan qonli voqealardan keyin O'zbekistonning xalqaro hamjamiyat, xususan g'arb davlatlari bilan munosabatlar silsilasiga nazar tashladik. Marhamat, Ozodlikning Andijon voqealariga oid maxsus eshitirishda siz ham ishtirok etishingiz mumkin. Hozir Ozodlikning bugungi jonli muloqotiga, demak, tinglovchi o'zini Karim deb tanishtirgan tinglovchi bog'landi. Karim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, eshityapman. Mana bizni eshitirishimiz, agar tinglab borgan bo'lsangiz, Andijon voqealarining har xil jihatlari ko'tarildi, lekin shu yerda bitta savol bor. Mana siz Andijon voqealarini yaxshi bilgan tinglovchilardan biriman, deyapsiz. Shu voqealarni qon to'kmasdan hal qilish mumkinmi? Hal qilish mumkin edi deb o'ylayman, chunki bu Andijon voqealari sodir bo'lgan payti 2005-yilda men hali O'zbekiston mudofaa vazirligida ishlardim. Bir hammasini shu hech qayerga chiqmasdan bosti qilish hammasi nima qilingandi? Bu yerda tashqariga chiqarmasdan shu variantlari muhokama qilingan mudofaa vazirligida va shu to'g'ri, bu bir katta sirdek tutilgan edi o'sha paytda. O'sha paytda ishimiz juda ham mushkul edi. Ko'p tuni kechasi-yu xatlar kelardi, shu maxfiy deymiz. Shu bir o'zimizda sodir bo'layotgan narsani ham o'zimizni odamlardan ham bekitishga harakat qilishgandi o'sha paytda. Tushunarli. Endi bu mudofaa vazirligini bu voqealarga aloqasi qanchalik bo'lgan? Endi bu hamma narsa bartaraf qilinganda bu narsaga shu Andijon voqealari sodir etgan paytda mudofaa vazirligi yu ichki ishlar vazirligi hammasi yuborilgan. Tushunarli. Endi mana siz Andijon voqealariga, demak, hamma kuch ishlatar tuzilmalari safarbar qilingan edi, deyapsiz. Bu voqealarni biroz oldin qon to'kmasdan hal qilish mumkin edi deb ishonishingizni bildirdingiz. Nima uchun bunaqa fikrdasiz? Chunki bizda hamma suv ostida, odamlarga nima kerak? Yashash uchun mablag' kerak. Yashash uchun, ishlash uchun imkoniyat kerak. Agar shuni odamlar borganda, mana shu tepada o'tirganlar borib shuni muhokama qilganda, insonlarning ichiga kirib shu dardini tushunganda, shu qon to'kilishda bo'lmas edi. U bizanikida xuddi bilasizmi, qurolli odamlar bosh ko'targanda borib qurol ko'tarib qurolsiz odamlarni qirg'indek anaqa qirib tashlashdi. Tushunarli. Demak, u yerda qurolli o'sha mahalliy hokimiyat binolarini qurolli ishg'ol bo'lmagan, demoqchimisiz bu gapingiz bilan? Bu gapim bilan aytmoqchimanki, bu hammasi bir o'yinda, işte ularda qurol bor edi, boshqa edi, ana qildi deb, faqat shularni otib qirg'in qilish maqsadda qilingan hammasi. Tushunarli. Demak, bu tinglovchimiz, rahmat fikr mulohazalaringiz uchun. Biz bilan aloqada qoling. Jonli muloqotimiz hali davom etadi. O'zini Karimjon deb tanishtirgan va o'sha Andijon voqealari paytida O'zbekiston mudofaa vazirida ishlaganini aytayotgan tinglovchining fikr mulohazalarini eshitdingiz. O'sha vaqtda kuch ishlatar tuzilmalarida ishlagan bu tinglovchi Andijon voqealarini qon to'kmasdan hal qilish mumkin edi. Buning uchun aholini dardini ertaroq tinglash kerak edi, muloqot qilish kerak edi, ijtimoiy iqtisodiy muammolarni hal qilib berish kerak edi degan fikrlarni ilgari surdi. 2015-yilning 13-may kuni dunyoning turli davlatlarida tadbir o'tkazgan o'zbekistonlik faollar bu qirg'in yuzasidan mustaqil xalqaro surishtiruv o'tkazish va asl aybdorlarni jazoga tortish talabini yana bir bor takrorladilar va ayni paytda ijtimoiy tarmoqlarda xorijda yurgan o'zbekistonliklar va xalqaro inson huquqlari tashkilotlari vakillarining tadbirlari davom etmoqda. Bu xususan Twitter tarmog'ida Andijon 10 hashtag ostida 1600 ga yaqin tweet yozildi, Facebookda esa 1000 ga yaqin post e'lon qilindi. Demak, ijtimoiy tarmoqlardagi bu faollikni kuzatayotgan hamkasbimiz To'lqinjon hozir studiyada. Demak, marhamat, o'sha Twitterdagi Andijon 10 hashtagi haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Bu hashtag aslida 7-may kuni boshlangan va o'sha xalqaro inson huquqlari tashkiloti xodimlari tarafidan boshlangan, o'zbekistonlik emas bo'lganlar va juda qisqa muddat ichida ko'pchilik tarafidan bu narsa nima deydi, qo'llanila boshladi bu hashtag va bugun kelib, siz aytgandek 1600 undan hozir ortib qoldi ozgina Twitter tweet yozilgan bu haqda. Endi ular asosan o'sha u tweetlarni mazmuni endi asosan o'sha Andijon voqealarini unutmaslik, o'shalarga e'tibor qaratish, chiqilayotgan yangi hisobotlarga berilayotgan linklar va videolarga berilayotgan linklar. Lekin aytib o'tish kerak, o'zbekistonlik ularning orasida o'zbekistonlik twitterchilar yo'q.
Meni kuzatishim bo'yicha, ya'ni O'zbekiston ichidan turib tweet qoldirayotganlar yo'q demoqchisiz? Ha, shunday. Hozir endi aytib o'tish kerak, O'zbekiston ichida umuman Twitterchilar soni borgan sari oshib boryapti va ularning soni hozir bir necha mingdan o'tgan. Faollar juda ham ko'p va eng shu achinarli tarafi shuki, bu hashtag umuman Andijon voqealariga oid umuman o'zbekistonlik twitterchilar orasida bahs munozara hozir olib borilayotgani yo'q. Tushunarli. Twitterda Andijon 10 hashtag ostida qoldirilgan tweetlar soni 1600 dan oshdi demak. Endi ayni paytda o'zbekistonlik faollar, ayniqsa xorijda yurgan o'zbekistonlik muxolifat faollari, andijonlik qochqinlar, inson huquqlari faollari, bundan tashqari O'zbekiston ichidagi faollar ham Facebookda ayniqsa faol. Marhamat, Facebookda 1000 ga yaqin post qoldirildi deyapsiz. Kimlar qoldirdi bularni? Nimalar deyishdi? Xuddi shunday, o'zbekistonlik, o'zbekistondan chiqib ketgan o'zbek faollar, asosan Yevropa, Amerikada bo'lganlar, hozir Twitterda emas, shu Facebookda faol bo'lib, Andijonga, Andijon voqealariga bag'ishlab Andijon 2005 degan hashtag ochishgan va unda shu ko'pchilik o'zlarini shu Andijon voqealariga bo'lgan munosabatlarini yoki shu baxt nazarlar olib borilmoqda va I remember Andijon, ya'ni Andijon voqealarini men eslayman degan bir aksiya ham boshlangan, ya'ni shunday bir yozuv bilan, qo'l yozma yoki printerdan chiqarilgan yozuv bilan suratga tushib, odamlar shu o'zlari o'z suratlarini Twitter sahifalari orqali shu hashtag bilan qoldirmoqda va bu ham hozir juda bir faol bo'lgan bir aksiyalardan biri O'zbekistonda boshlangan. Ha. Tushunarli. Endi qisqagina mana Ozodlikning Odnoklassniki sahifasida Andijon voqealari bo'yicha bir so'rov e'lon qilindi. Ya'ni nega O'zbekistonda Andijon voqealari unutilmoqda degan savol asosida, marhamat shu so'rov natijalari bilan qisqacha tanishtirsangiz. Bu so'rovni boshlaganimizga bir necha soat bo'ldi va shu 3-4 soatning ichida 160 ga yaqin kishi, 160 dan oshibdi. 163 ta odam qatnashgan va ularning aksari qo'rquvdan odamlar O'zbekistonda Andijon voqealarini eslamayapti, chunki bu siyosiy masala va oddiy xalq siyosatga aralashmaydi deb javob bergan va ularning soni 100 dan ortgan. Bu esa bir 70% ga yaqin respondent desa bo'ladi. Qolganlari 22 kishi odamlar ijtimoiy muammolar tirikchilik bilan band degan va 23 kishi 13-may voqealarini eslashga arzimaydi deb javob bergan. Rahmat To'lqinjon. Demak, Odnoklassniki sahifasida, Ozodlik radiosi sahifasida nega O'zbekistonda Andijon voqealari unutilmoqda degan so'rov hanuz davom etmoqda. Bu so'rovda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, sahifamizga kiring va Twitter, Facebookdagi borayotgan aksiyalar haqida ham Ozodlikning veb saytida ma'lumotlar bilan tanishishingiz mumkin. Hozir esa marhamat aziz tinglovchi, sizga eslatib o'taman, bu dasturimiz Andijon voqealarining 10 yilligiga bag'ishlangan. Bu haqda sizni aytadigan fikr mulohazalaringiz bo'lsa, xotiralaringiz bo'lsa, Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali ishtirok etishingiz mumkin. Suhbatimiz hozir ayni paytda Ozodlikka, demak, tinglovchilarimizdan biri bog'lanishga ham ulgurdi. O'zini Timur deb tanishtirgan tinglovchi biz bilan aloqada. Timurjon, assalomu alaykum. Demak, texnik muammo bo'yicha hozircha bog'lana olmadi. Marhamat, siz bog'lanishingiz mumkin. Aziz tinglovchi, Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali bugungi dasturimizda ishtirok eting. Demak, dasturimiz bugunning muhim voqeasi bo'lgan Andijon voqealari xususida andijonliklar bildirgan fikr mulohazalar bilan davom etadi. Dunyoning turli davlatlarida turib Andijon voqealarining 10 yilligini xotirlayotgan va uning aybdorlarini jazolashni talab qilayotgan faollar ayni paytda ichkarida O'zbekistonda bu voqea aholiga unuttirilmoqda deb ta'kidlamoqda. Jumladan, kuni kecha Ozodlikka intervyu bergan bir andijonlik o'zini 13-may voqealarida ayblanib 20 yillik qamoqqa hukm qilingan Qobuljon Parpiyevning o'g'li Jahongir deb tanishtirgan shaxs Ozodlik efirida Andijon qirg'ini uchun butun mas'uliyatni akromiylar deb ataladigan guruh zimmasiga yukladi va bu voqeani unutishga chaqirdi. Ayni paytda tinglovchi, ushbu to'lqinda bizning dasturimizni tinglayotganlarga bu voqeani xotirlaysizmi degan savolni bermoqchimiz. Marhamat, siz bu voqeani qanday xotirlaysiz? Bu borada aytmoqchi bo'lgan fikr mulohazalaringiz bo'lsa, hoziroq Ozod ovoz, Ozod Skype va Ozodlik onlayn Skype manzillariga bog'lanishingiz mumkin. Hamkasbim Zamira Shukur esa bugun o'nlab andijonliklarga mikrofon tutdi va bu voqealarni xotirlaysizmi deb so'radi. Hozir ulardan olingan javoblarning ba'zilariga e'tiboringizni tortmoqchimiz. Andijonlik 25 yashar tinglovchi bergan javob. Andijon voqealarini iloji boricha unutish kerak. Uje ko'pchilik unutib olgan ham. Eslash bilan nima foyda?
agar anjom voqealar yana o'rganilsa, ikkinchi anjom voqealarga olib keladi. Chunki buning tepasida yuqorida odamlar turibdi, ular ikki dunyoda hech qachon aybini shunchalik oddiy tan olmaydi. Gap bu qo'rquvda emas, shunchalikki xalqni davlatga qarshi kishi ishlamasi kerak. Anjom voqealar bu 10 yil oldin bo'lgan. O'sha paytlarda dindorlar chiqqan. Dindorlarni menimcha qirib urug' bilan yo'q qilsa ham men roziman. Atom bombasi tashlasa ham men roziman. Unaqa dindorlar yo'q qilish uchun. Mening fikrim shu. Andijonlik yana bir tinglovchi esa bu voqealarni bilmaslik, bilishni istamasligini ham aytdi. Bu yerda masalan, xullas, hozir ichim yo'q. Kelgandan keyin nima bo'ldi? Shu, qanaqa nima degan endi? Men konkret men konkret nima bo'lganini bilmayman, lekin o'tgan ish o'tdi. Mana o'zini Andijonlik yana bir tinglovchi 26 yashar Abdulla Karimov xalqni aldanishdan asrab qoldi deb fikr bildirdi. Maktabda o'qishda edim. Qarindoshlar Andijonda o'qishda o'qishardi. Shu ko'chaga chiqarishmay, soldatlar ko'chaga chiqarmasdan shu komendantskiy chas qilib ovqat yegani ham bir proqta ololmay uydan chiqarishmay o'tirishardi ekan, shunaqa aytib beruvdi, meni eshitganim ashu. Men eshitgan shu diniy ekstremistlar qo'zg'olon qilmoqchi bo'lganmi, davlat to'ntarishimi, anaqa narsalarni eshitdimmi? Odamlardan eshitdim bundan. Hozir endi ancha bo'ldi, kimni eshitganim ba'zi eslayman, yo'q. Meni o'zim o'ylaganim Karimga to'g'ri jo'ski politika qilgan shu mahalla ko'p odam begunohlar qonini to'kib yuborgan. Lekin yaxshi qilgan shuni deyman men. Qirg'izistonda ham ashna narsa bo'lyapti, uyi buyi xalq ko'tarib olib, mana 5-10 so'mga miting qilishib olib, davlat to'ntarilib, o'yin qilib o'ynashyapti. Karim Pash tomonga yo'l qo'ymagan deyman. Jo'ski ko'pchilikni o'ldirib yuborgan, ko'pchilik yonib, yana olib ketgan-ku. Lekin ashim bilan ushlab qolganda tinchlik edi. Men yana bo'lgan bilan xalqni u yoqqa ketib qolishini to'xtatganda, shu tashqaridan kelib uyi buyi qilganlarni ushlaganim nechasi aytganda. Meni o'ylashim ash. Oradan 10 yil o'tib, Andijonda sodir bo'lgan qirg'inlarni xotirlayotgan va bu haqda fikr mulohazalarini bildirayotgan andijonliklarni tinglayapsiz. Bu voqealarni yaxshigina xotirlagan va uni unutish kerak emas degan tinglovchilarimiz ham bo'ldi. Bulardan biri Akrom. Andijonda edim, faqat men Andijonda shahrida yashamayman-da, Andijonda rayonlarida yashayman. 13-chi voqealarni birinchi eshitganim o'sha paytda dadamning mashinasi bo'lar edi. Qo'shnimiz kirib, Andijonda shahrida urush bo'lib ketibdi. O'g'lim o'qishda edi, shuni olib kelib bering deb iltimos qildi. Keyin bo'pti dedi dadam, keyin chiqdi-yu, Andijonda shahar yo'llari polni bekilganligidan qaytib keldi. Olib kelish olmadi u bolani. O'shunda eshitdim-mi, yosh bola edik. O'sha kungi voqeadan keyin bir qandaydir nafratdan boshqa hech narsa o'zgargan yo'q, shu hukumatga qarata bir nafratlandi. Nihoyat ko'pchilikdan eshitdi, nima bo'lganini endi anjonlaymiz-ku, bu baribir eshitamiz. Odamlardan eshitgan fikrimcha faqatgina bir xalq tortishganda u yerda. Keyinchalik eshitib bordim, shu 3-ta mashinada, katta mashinada o'liklarda boqshomol tarafda bir adirlar bor. Ana shu adirlarning ichiga ekskavatorda kavlab ko'mib tashlandi. Va 3 yil atrofida u yerda soldatlar qo'riladi. Urushdan keyin 2-3 kundan keyin yaqinlarini istab asherdik, kavlagan odamlarni ham qamab bosha qilib nima qildi bilmayman, xullas kavlatgani ham qo'ymadi. Yaqinlarini asherdan olmoqchi bo'lgan odamlar ham bo'ldi. Hali yo'qolib ketdi, takazzat deyapsizlar, yo'q, odamlar qayerga nima ko'milganini, qanaqa qilib yo'qotganini ham yaxshi bilishadi. Eslamasdan iloji yo'q-da. Gapirish kerak yoki aytish kerak shu narsalar desang, anjonni singari otib tashlaydi. Maqsadiga yetdi aniq. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Demak, andijonliklarning Andijonda 10 yil muqaddam sodir bo'lgan qonli voqealar haqida, bugungi xotiralari va umuman bu voqealar haqidagi fikr mulohazalarini eshitdingiz. Demak, aksar tinglovchilarimiz, ayniqsa yosh tinglovchilar bu voqealarni bilmasligi, bilsa ham eslashni ham xohlamasligi, eslashning foydasi yo'qligi, o'sha paytda bu norozilik namoyishiga chiqqanlarning namoyishi kuch bilan bostirilgani to'g'ri bo'lgani haqidagi fikr mulohazalarini tilga olmoqda. Marhamat, siz bu fikrga qanday qaraysiz? Bu haqida aytmoqchi bo'lganlaringiz, fikr mulohazalaringiz bo'lsa, Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali bog'laning, jonli muloqotimizda ishtirok eting. Hozir biz bilan bog'langan, demak, Shvetsiyadagi o'zbekistonlik qochqinlardan biri Muhammad Solih Obutov biz bilan aloqada. Muhammad Solih aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, mana hozir dasturimizni tinglab borayotgan bo'lsangiz, sizni oldin andijonliklar gapirdi. Voqealarni unutish kerak, eslagan bilan foyda yo'q va kuch bilan bostirilgani to'g'ri bo'lgan degan fikrlarni ham tilga oldi. Siz bunga nima deysiz? Albatta, O'zbekistondan gapirganlarni eshityapmiz. Kechagi suhbatni ham eshitdim. Jahongir degan haligi Parpiyev
Jahongir deganni. Endi bu hammasi O'zbekistondagi rejim tarafidan qilinayotgan ularga nisbatan bosimlar natijasi. Lekin bu o'zbek rejimining jinoyatini unutishlik mumkin emas. Buni unutishlikni o'zi jinoyat. Bu zulmga nisbatan jim qarab turishlikni o'zi jinoyat. Bu haqida gapirish kerak. Bundan keyin ham gapiriladi. Bu hech qachon unutilmaydi. Ertami kechmi bu jinoyatchilar jazolanadi inshaalloh. Faqat o'sha paytda mana bu jim turganlar o'sha paytda yuzlari shuvut bo'lib qoladi va mana bu Jahongir deganlar o'sha paytda endi biz qo'rqgan edik, bizga zulm bo'lgan edi deb o'shanaqa gaplarni ertaga bular uyalib qolmasa bo'ldi gap shunda. Tushunarli. Demak, Muhammad Solih Obutov Shvetsiyadan Ozodlikning jonli muloqotida ishtirok etdi va Andijon voqealari haqidagi fikr-mulohazalarini bildirar ekan, buni unutmaslik kerak va bu voqea uchun mas'ullar javobgarlikka tortilishi kerak. Shu yerda bir marhamat. Andijon haqida yozgan bir she'rim bor edi, shuni o'qib beray iltimos. Qisqagina Muhammad Solih aka, marhamat. Talabalar o'ldi, saqlading sukut, jim turding Parkentda to'kilganda qon, qonli tarixlar hech bo'lgaymi unut, bu odamlar nega bo'ldilar qurbon? Ey xalqim, adolat kutib intizor, keng olam bo'ldi-ku ko'zlaringga tor. 13 mayda 2005'te ming minglab odamga to'lganda maydon, o'lgani nechta yo qochgani nechta, yana qonga botdi qo'xma Andijon. 10 yil kim adolat topmadi qaror, zulmi zo'ravonlik hanuz ustuvor. Otdi buyruq keldi naqd yurt boshidan, qochishga tushdilar mazlum olomon. O'q yomg'iri yog'di elning boshidan, otildi hech biri qolmadi amon. Arzini aytishga chiqsa chor nochor, o'z elini otgan yovuz qayda bor? O'z elin, o'z xalqin otgan zolim shoh, uyalmasdan bo'ldi yana qahramon. Mazlumlar zindonda tortmoqdalar oh, bu tuzum o'zgarmay turibdi hamon. Roshnolik ko'rmadi bu ko'hna diyor, ulug' bir millatni qildi xorizor. Muhammad Solih aka, she'rni bo'lish o'zi odobdan mas'ul, lekin dasturimiz cheklangan. Biz mana sizga o'xshab she'r yozayotganlar ko'plab bizga jo'natyapti. Biz bu she'ringizni veb saytimizda e'lon qilishimiz mumkin, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda e'lon qilishimiz mumkin. Rahmat Muhammad Solih aka dasturimizga bog'langaningiz uchun. Ozodlikning Andijon voqealariga bag'ishlangan maxsus dasturi davom etadi. Ozod ovoz, Ozod Skype, Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali jonli muloqotimizda ishtirok etishingiz mumkin. Dasturimiz esa davom etadi. Eshitayotganingiz bu musiqa ayni damda Germaniyada yashayotgan o'zbekistonlik bastakor tomonidan Andijon voqealari xotirasiga bitilgan qo'rg'oshin yomg'iri kompozitsiyasidan bir parcha edi. Dasturimizda davom etamiz. 2005-yilning 13-may voqealari tarixdek sochib yuborgan andijonlik qochqinlar AQSh, Avstraliya, Kanada, Shvetsiya, Germaniya, Chexiya, Shvetsariya, Niderlandiya, Belgiya kabi mamlakatlardan boshpana topdi. Bugungi kunda o'zlari yashayotgan mamlakatlarda asosan savdo, novvoychilik, somsapazlik, oshpazlik, duradgorlik, quruvchilik, fermerlik kabi oddiy kasblar bilan shug'ullanayotgan, tirikchilik ishlari bilan ovora bo'lgan bu qochqinlar 10 yil avval Andijonda bo'lgan qirg'inni eslashni istamayotir. Boshqa tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Andijon qirg'inidan 10 yil o'tib, o'sha voqealar sabab yurt tashqarisida boshpana topgan ko'plab qochqinlar Andijon qirg'ini haqida gapirishni xohlashmaydi. Hozir aka tinchlik haqida o'ylaylik. Hozir bizga tinchlik kerak deydi Yevropa mamlakatlaridan birida yashovchi Ismisir qolishni istagan andijonlik qochqinlardan biri. Andijonda yosh bola va ayollar dohil yuzlab begunoh odam o'limiga olib kelgan 10 yil avvalgi qirg'in haqida qochqinlarning nega sukutga cho'mganini ular bilan avval o'tkazilgan suhbatlardan anglash mumkin. 6 yil avval Germaniyaning Düsseldorf shahrida Andijon adolat va tiklanish tashkilotiga birlashgan qochqinlar ozodlik bilan suhbatda. O'zbekistonda qamoqda qolgan yaqinlari va maslakdoshlarini qutqarish niyatida Toshkent hukumati bilan kelishuvga borilganini aytib bergan edi. Andijonda 2004-yil yozida qamalgan va 2005-yil 13-mayga o'tar kechasi qamoqxonaga qurolli hujumdan keyin ozod bo'lgan 23 nafar andijonlik tadbirkorning biri Shvetsiyada siyosiy boshpana
pana topgan 39 yoshli Shamsiddin Atamatov Andijon qochqinlari va Islom Karimov hukumatı o'rtasida 13-may kungi qirg'in borasida sukut saqlash haqida kelishuv tuzilgani va bu kelishuvga muvofiq ularning safdoshlari ozod etilishi kerak bo'lganini aytgan. Turmada o'tirgan bolalaringlar bor. U endi kak zalozning sifatida qolib ketdi. Mana bu yo'q ayta hozir 1000 ta yaqin odamimiz bor. Ular bizga begona emas. Biz bilan ham fikr mashq kungacha nima deydi maslakdoshlarimizda endi. Nasa shu odamlar qolib ketgan, bizga va'da berishgan shu odamlarni prezident saylovigacha hech qanaqa o'zgarishsiz ushlab turamiz. Prezident saylovidan keyin bu odamlar yengillik bo'lishni boshlaydi. Bu odamlar sekin-sekin bosqichma-bosqich haligi nima deydi ularga qo'yilgan soxta ayblovlarni qanchalik og'ir yengilligiga qarab turib shu odamlarni bosqichma-bosqich chiqarish bizga va'da qilingan. Hukumat va akromiylikda ayblangan qochqinlar o'rtasidagi gizli kelishuvga ko'ra 2006-yilni yozida AQShdan 60 nafarga yaqin qochqin mamlakatga qaytdi. Rejim qaytib kelganlar ustidan to'la kuzatuv va nazorat o'rnatdi. Ular har kuni militsiyaga hisob berib turdi. 2010-yil yanvarida Avstraliyadan Andijonga qaytib borgan qochqin ayol Dilorom Abduqodirova qamoqqa olindi, O'zbekistonning konstitutsiyaviy tuzumiga tajovuz qilishda ayblanib 10 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Ularning maqsadi 2005-yil 13-may voqealarining tirik guvohlarini yo'q qilish edi deya gapirgan edi andijonlik qochqinlardan biri 2010-yilda ozodlik bilan suhbatda. Aynan Andijon voqeasining guvoh sifatida shunaqa bosimlar o'tib ketyaptiki, meni qo'rqityapti, qo'rqitmoqchi bo'lyapti. Nimaga qo'rqitadi? Nima uchun? Men bugun O'zbekistondagi asha aynan 13-mayda bo'lgan voqeada aytmasim uchun qo'rqityapti. 2005-yil 13-mayda turibmiz. Sababi bu ishni oxiriga yetgan yo'q. Javobgar bo'lgan yo'q. Nima deydi? Aybdor bo'lgan yo'q. Hali bu narsa ajralgan yo'q-da, ya'ni 13-may turibdi bugun. 14-mayga hali o'tganimiz yo'q. Shu 13-mayda turgan holatimizni bular shunday yo'q qilib yubormoqchi. Yana shunaqa masalan u yoqdagi yaqinlaringizni savdoga qo'yishsa. 20 yildan beri qo'yilib kelayotgan savdoda ishtirok etayotgan mendan tashqari bir necha million odam bugun shu savdoda savdo bilan shug'ullanib kelyapti. Ya'ni oilasi o'rtaga qo'yilgan, ota-onasi o'rtaga qo'yilgan, aka-ukasi o'rtaga qo'yilgan savdo bilan shug'ullanib kelyapti. Bu narsa ham aytamanki, oxirini yetadi. Men bilan savdo qilar bu. Savdolashar. Lekin bu savdoga men ko'nmayman bugun endi. Tashkil topganidan 2 yil o'tib Andijon adolat va tiklanish tashkiloti faoliyatini to'xtatdi. 2011-yilda Andijon adolat va tiklanish tashkiloti O'zbekiston xalq harakati tarkibidan chiqqanini e'lon qildi. Andijon bo'yicha mustaqil xalqaro mahkama o'tkaziladigan bo'lsa, ko'rsatma berishga tayyor ekanliklarini aytgan adolatchilar bugun yana sukutga cho'mgan. O'zbekiston xalq harakati yetakchisi Muhammad Solih ularni bu holga tushishi sababi qo'rquv ekanini aytadi. Sababi qo'rquv, boshqa bir sababi yo'q. Bular harakatdan chiqib ketishganda o'sha harakatning faollaridan bittasi menga shaxsan aytgan gapi, Düsseldorfga milliy xavfsizlik xizmatidan kelib tahdid qilgani va oilalarini, u yerda qolgan qarindoshlarini va yaqinlarini o'sha o'rtaga qo'yib tahdid qilgani, ya'ni shantaj qilganini aytdi. O'zini 2005-yil 13-may voqealarida ayblanib, 20 yillik qamoqqa hukm qilingan Qobuljon Parpiyevning o'g'li Jahongir deb tanishtirgan shaxs ozodlik efirida Andijon qirg'ini nomi bilan tarixga kirgan voqealarni unutishga chaqirdi va bu voqealarni eslayotgan inson huquqlari faollari va jurnalistlarni kerak bo'lmagan ish bilan shug'ullanayotganlikda aybladi. Oradan 10 yil o'tib andijonlik qochqinlarga mikrofon tutgan hamkasbimiz Hurmat Bobojon hozirlagan lavha bilan tanishdingiz. Demak, qonli voqealardan beri 10 yil o'tdi. Hozirga qadar Andijonda 13-may kuni nima bo'lganida, bu voqealarning sababi nimada, bugunga kelib qochqinlar negachim? Bu savollar haqida faqat taxminlar bor, aniq javob yo'q. Ammo 2005-yil 13-may kuni Andijonda shu voqealar sodir bo'lgan paytda sobiq ishlar qulagandan beri AQSh va Yevropa ittifoqining O'zbekiston bilan aloqalari eng yuqori nuqtaga chiqqan paytlar edi. O'sha paytda O'zbekistonda AQSh harbiy bazasi bor edi. Mamlakatda ko'plab xalqaro tashkilotlar, xorijiy matbuot vakolatxonalari ishlayotgan edi. Hozir biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada Ahmadjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bitta savol bermoqchimiz. Demak, o'sha Andijon voqealari sodir bo'lmaganda O'zbekistonda bugun ahvol qanday bo'lar edi? O'sha 2005-yilda O'zbekiston va G'arb o'rtasida eng zo'r aloqalar bo'lib turgan bir paytda edi. Shu aloqalar ruhi davom etarmidi?
Bilasizmi, bu juda ham o'rinli savol. 2005-yil Anjon voqeasi bo'lishidan oldin agar O'zbekistonni o'sha tashqi siyosiy aloqalarga qaraydigan bo'lsak, iqtisodiy tarafdan ham, o'sha siyosiy tarafdan ham, o'sha g'arb davlatlari bilan, Yevropa, o'sha AQSh davlatlari bilan juda ham yaqin aloqalari bor edi. Agar eslasak, o'sha Anjon voqealaridan sal oldinroq o'sha Serqiyosh O'zbekiston koalitsiyasi tuzilgan edi. Ya'ni qanaqadir bir o'sha demokratik bir harakatlar olg'a siljish kuzatilgan edi. O'sha paytda barcha o'sha xalqaro tashkilotlar juda ham erkin ish olib borishardi va Karimov o'sha paytda bilgan ediki, ya'ni unda boshqa alternativa yo'q. Agar o'sha g'arb bilan kelishuvni xohlaydigan bo'lsa, azgina-azginadan bo'lsa ham o'sha erkinliklar, qandaydir bir o'sha huquqlarni o'z xalqiga berib borishdan boshqa yo'li bor yo'qligini anglab yetgan edi. Lekin afsus, o'sha paytlarda Anjon voqealarini agar o'sha bo'lib o'tgan voqealarga agar nazar tashlaydigan bo'lsak, tarixga bu albatta xuddi o'sha 16 fevral 99 yil voqealariga juda ham o'xshash jihatlar bo'ldi. Agar qaraydigan bo'lsak, o'sha 23 kishini tadbirkorlarni olishligi ham hukumat tarafidan qandaydir bir provokatsiya edi. Sababi hukumat bu jamoani juda ham uzoq o'rgandi va bu jamoatni ichidagi qoidalari yoki o'sha hukumat esingizda bo'lsa 16 fevral 99 yil kuni Akrom Yo'ldoshev hibsga oladi va yo'q qilib yuboradi. Ya'ni 6 oy Akrom Yo'ldoshev. Ahmadjon aka, Ahmadjon aka, rahmat fikr mulohazalaringiz uchun. Dasturimiz yakunlanib boryapti. Uzr, demak, bugungi dasturim uchun belgilangan fursat yakuniga yetyapti. Ahmadjon Mo'minov edi AQShdan o'zbekistonlik siyosiy faol tinglovchilarimizdan biri. Shu o'rinda Andijon voqealarining 10 yilligiga bag'ishlangan eshitirishimizga yakun yasaymiz. Yana shu to'lqinlarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.